Demak, azizlar, taklif qilamiz, marhamat, bizning ajoyib mehmonimiz Miss Mishel. Let's go. Hello, hello. How are you? I'm fine, thank Good you. afternoon, everyone. Magandang hapon sa inyong lahat. Yes, thank you for having We are me. So happy today. And you? Yeah, of course. Are I'm you very excited? happy. Excited and nervous. No, don't worry, it's okay. Nima tayyorlab beradilar bugun bizga Miss Michelle? Today, what do you want to cook? Shrimp pasta. Wow. Shrimp pasta. Ah, ingliz tilida bu shrimp deyiladi. Mana shuni aralashtirib, ajoyib bir pasta tayyorlab bermoqchi. Pasta. Man yaxshi Bu ko'raman makaron judayam. bilan birgalikda bo'ladi. Spagetti. Spagetti makaronlari bilan birgalikda. Endi bir boshlaylik. Mani ishtahalarim ochilib ketyapti-da bu masalliqlarni ko'rib. Yes, we can start. We can start. Okay. Yes.